Bugungi Chirchiq kechagi Chirchiq emas. Bu gapni chirchiqliklar aytib charchamaydi. Avvalgi Chirchiq bilan hozirgi Chirchig'imizni endi yer bilan osmoncha farqi bor. O'zgarishlar juda katta. Mana avval bu joylar juda ayanchli holatda edi. Chirchiqqa hech kim qaramay qo'ygan desa ham bo'lardi. 10 yillar davomida bitta uy ham qurilmaganda 2016-dan boshlab mutlaq o'zgardi. Sanoat rivojlanib, korxonalar tiklanib. Bir paytlar sanoati to'xtab, hayot sur'ati pasayib, kelajagiga ishonch so'na boshlagan shahar bugun yana mamlakatning eng faol iqtisodiy nuqtalaridan biriga aylandi. Eng muhimi bu yerda o'zgarishlarni raqamlarda emas, odamlar nigohida, yoshlar orzusida va shaharning har bir ko'chasida ko'rish mumkin. Sizniki aka, mana shu siz bilan biz turgan mahalla ham o'sha bir paytlar bo'shab qolgan mahalla bo'lgan ekanda, to'g'rimi? Mana shu uylarda ham hech kim qolmaganda. qolmagan. Shu aytyapman, ko'plari ketib qolgan. Qishloq joylarga ketib qolganlari ham bor. Sababi bu yer endi shaharlar rivojlanmasa kerak, ishonch qolmagan. Chirchiqqa hech kim qaramay qo'ygan desa ham bo'lardi. 10 yillar davomida bitta uy ham qurilmaganda kelajagiga Chirchiq bo'lmasa kerak degan ma'noda odamlarni kelishi susayib ketgan. Ko'p korxonalarimiz ish jarayoni to'xtab qolgan, faoliyati olib borilmagan. Bu Chirchiq shahri o'zi industrial shahar hisoblangan. Mana prezidentimizning nazari tushdi Chirchiq shahriga. Chirchiq shahriga birinchi kelganda aytdi-da, Chirchiq shahri dedi, xuddi oldingidan ham yuqori saviyada chiroyli zamonaviy shaharga aylantirishimiz kerak. Birinchi navbatda 500 minglik aholi shahariga aylantiramiz degan so'zlarni aytgan. 6 yil ichida bu bundoq fikr yurg'izsangiz, bu o'zgarishlar yillar davomida 10-15 yil davomida bo'lmagan. Tahlillarga ko'ra, Chirchiq shahrida sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish hajmi 2016-yilda 562,1 milliard so'mni tashkil etgan bo'lsa, 2026-yilda bu ko'rsatkich 20 trillion so'mdan oshib ketishi prognoz qilinyapti. Xalqchilar aytganda milliarddan trillionga ko'tarildi. Muhimi, Chirchiq mintaqada yashil vodorod ishlab chiqarish bo'yicha ilk tarixiy markaz hisoblanadi. Shaharda Saudiya Arabistonining Aquapower kompaniyasi bilan hamkorlikda qiymati 88 million dollarlik yirik innovatsion loyiha amalga oshirildi. Xuddi shu davrda shaharda zamonaviy uy-joy qurilishi ham dinamik sur'atlar bilan o'sdi. Birgina Yangi O'zbekiston massivining o'zida minglab oilalar yangi xonadonlarga ega bo'ldi. Ko'p yillar davomida foydalanilmayotgan, bo'sh yotgan, samarasiz va abgor holatga kelib qolgan Chirchiq shahridagi 31 gektarlik hudud bugun byudjetga qo'shimcha 40 milliard so'm tushumni ta'minladi. Shu bilan bir qatorda 21 million dollarlik mahsulotlar eksportini amalga oshirdi. Jarayonda esa yuzlab chirchiqliklar uchun daromadli va kafolatli ish o'rinlari yaratildi. Agar xuddi mana shu loyiha bundan 30 yil oldin amalga oshirilganda qanday natijaga erishishimiz mumkinligini tasavvur qilish qiyin emas aslida. Mana davlatimiz rahbarini kun tartibiga qo'ygan foydalanilmayotgan imkoniyatlardan samarali foydalanish va bu salohiyatni odamlar uchun manfaat keltiradigan loyihaga aylantirish siyosatning amaldagi namunasi. Chirchiq shahridagi kimyo industrial texnoparki. Ana shu yangilanishlar markazida esa sanoat turibdi. Chirchiqning iqtisodiy qudratini yana tiklayotgan muhim loyihalardan biri esa Chirchiq kimyo industrial texnoparki. Haftaning eng muhim voqealaridan biri. Mamlakatimiz yetakchisi Shavkat Mirziyoyev ushbu majmuaga tashrif buyurdi. Davlatimiz rahbari texnopark hududida tashkil etilgan yangi ishlab chiqarish quvvatlari bilan tanishdi. Amalga oshirilayotgan investitsiya loyihalari va yuqori qo'shilgan qiymatli mahsulotlar ishlab chiqarish jarayonlarini ko'zdan kechirdi. 2016-dan boshlab shaharimiz qaytadan rivojlana boshlandi. Mutlaq o'zgarish. Sanoat rivojlanib, korxonalar tiklanib, texnopark bir shuni namoyon desa ham bo'ladi. Shu tashlan bo'lib, juda abhor holatga kelib qolgan edi. Hech nima qilmasdan hech kim bee'tibor bo'lib qoldi. Lekin mana oxirgi yillari mana ko'rib turibsiz, zamonaviy eng oxirgi texnologiyalar bilan jihozlangan markaz qurildi. Oldin ham salohiyat bor edi, unga bir mustahkam bir intilish bilan, katta e'tibor bilan g'amxo'rlik kerak bo'lgan edi. Mana muhtaram prezidentimiz xalqning yashashi yaxshi bo'lsin, ish bilan ta'minlansin, oilalarini boqa olsin,
bir boshqa davlatlarda borib yurmasin, o'zimizda tashkil qilaylik deb mana oxirgi yillarda juda katta o'zgarish bor. Biz uni o'zimiz ko'rib turibmiz. Shuni guvohimiz. Biz ko'zimizda bo'lyapti shu narsalar. Shunaqa deb aytishga haqqim borman, chunki men oldingi vaqtda ishlaganman. U davrlarda qanaqa edi, hozirgi kunda qanaqa? Bu tong ma'noda haqiqatan ham shu ikkinchi hayot boshlandi. Chirchiq City shaharlar qurilyapti, ko'chalarimiz obod bo'lyapti. Shuni hammasi men o'ylayman, muhtaram prezidentimiz berayotgan e'tibori, shunga biz xursand bo'lamiz, mamnunmiz. Prezidentimizga rahmat aytamiz. Davlatimiz rahbarining 2022-yil 3-fevraldagi qarori bilan tashkil etilgan mazkur majmua qisqa vaqt ichida mamlakat kimyo sanoatining eng istiqbolli nuqtalaridan biriga aylandi. Bu yerda xomashyo chuqur qayta ishlanib, avval import qilib kelingan, bugun esa tashqi bozorlarga ham uzatilayotgan raqobatbardosh mahsulotlar ishlab chiqarilmoqda. Bironta tashkilot, korxonalar 4,5 milliard import yo'qda. Eng katta mana shu sohada bizda imkoniyatimiz borda. Biz aytyapmiz ishchi joy, biz aytyapmiz 240 milliardga o'rpa chiqarish deyapmiz. Agar shuning ichida o'tirib olmasak, har oyda bir marta buning ichiga kirib, bunga ko'proq e'tibor berishlari kerak. Hokimlar hali ichiga kirmayapti-da. Nimaga? Bilasizmi nimaga? Bu tayyor bozor ham bor. Ichki bozorda ham talab bor. Eksport ham bor. Davlatimiz rahbari Texnoparkdagi yangi korxonalar faoliyati bilan tanisharkan, har bir loyihaning iqtisodiy samarasi, yangi ish o'rinlari va eksport imkoniyatlariga alohida e'tibor qaratdi. Muloqotlar chog'ida sohani yangi bosqichga olib chiqish, investitsiyalar hajmini ko'paytirish va yuqori texnologiyali ishlab chiqarishlarni kengaytirish bo'yicha ustuvor vazifalar belgilab berildi. 2023-yilda 3 ta umumiy qiymati 6 million dollarlik loyihamiz bo'lgan bo'lsa, bugungi kunda ushbu ko'rsatkichlar 23 ta yangi loyiha ishga tushirilib, qariyb 26 million dollarlik to'g'ridan-to'g'ri investitsiya o'zlashtirilgan, 800 dan ortiq yangi ish o'rinlari yaratilgan, 2025-yil davomida 850 milliardlik yangi mahsulotlar ishlab chiqarilgan, eksport salohiyati 20 million dollarni tashkil topgan. Texnoparkimiz rezidentlari tomonidan 150 turdan ortiq yangi mahsulotlar ishlab chiqarilgan. Ta'kidlab o'tish lozimki, 2023-yilda 8 ta davlatga eksport qilingan bo'lsa, bugungi kunda 21 million dollarlik mahsulot 14 ta davlatga eksport qilinmoqda. Bu yerda yaratilgan har bir ish o'rni esa kimningdir uyiga qaytishi, kimningdir farzandi bag'rida ulg'ayishi, kimningdir ertangi kunga bo'lgan ishonchining qayta tiklanishidir. Bugun Texnoparkda mehnat qilayotganlar orasida bir vaqtlar ish izlab Chirchiqni tark etganlar ham, yillab xorijda mehnat migratsiyasida yurib, endi o'z yurtiga qaytganlar ham bor. Xitoyda o'qiganman, ish qidirib topa olmaganimdan keyin yaqin atrofda Rossiyaga ketib, Rossiyada ishlashga majbur bo'lganman. Keyin 3-4 yil ishlaganimdan keyin O'zbekistonda o'zimizni Chirchiqda uyimga yaqin bo'lgan joydan Novoplast ishxonasi ochilganini eshitdim va shunga harakat qilib ishga kirib oldim. Hozirda mana 1 yildan beri ishlab kelyapman. Hozir mashinist bo'lib ishlayman va oyliklarimiz juda yaxshi. Ishxona uyimizga yaqin joyda. Prezidentimiz bizga mana sharoitlarni, imkoniyatlarimizni ko'paytirib berdilar. O'zgarishlar ancha katta bo'lgan. Rossiyadan qaytganimdan keyin tanimaydigan darajada o'zgarishlar bor. Yashash uchun imkoniyatlar osonlashtirilgan. Bugun bu yerda vtulkalarni operatorlarga yetkazib beryapman kesib. Sharoit yaxshi. Oylik maoshlar qanaqa? 6 millionni atrofida olaman, smenga qarab. Va undan ham ko'proq oladiganlar bor. Albatta, operatorlar ko'proq oladi. Uyga ham yaqin, Toshkentga ham borish shart emas. Yonimizda, kelib ketishga qulay. O'qishga kira olmadim. Pul kerak bo'ldi. Uy olishimiz kerak edi. Rossiyaga ketdim. Rossiyada 10 yil ishladim. Uylanmagandim-da, yosh edim. Uylanishim kerak edi, keldim, uylandim. Endi oilam bilan birga bo'laylik, o'zimiz yurtimizda yashaylik, sog'indim bu yerda deb. Do'stlarim ishlashardi, chaqirishdi. Keldim, ko'rdim, prям yoqdi. Avval ko'rmagandim-da bu joyda. Ketib turganda bo'lmagan. Keyin keldim, ko'rdim, chiroyli joy, havas qildim. Hamma narsa qulay ekan. Shu yerga ishga kirganman keyin. Oylik maoshlari ham yaxshimi? Oylik maoshlar o'zimga qoniqarli. O'z yurtimda, oilamda oldida, do'stlarim, hamma bilan birga ishlab, shu yerda pul topish o'zimga juda ham ma'qul keldi. Shu yerda qoldim. Shundan 1 yildan oshiq shu yerda ishlayapman. Sohadagi yangi imkoniyatlar, hududlarda yangi loyihalarni amalga oshirish, investitsiyalar jalb qilish va yuqori texnologik ishlab chiqarishlarni ko'paytirish. Davlatimiz rahbari mamlakat kimyo sanoatini yanada rivojlantirish masalalariga bag'ishlangan video selektor yig'ilishida mas'ullar oldiga ana shu vazifalarni belgilab berdi. Bundan 9-10 yil ilgari kimyo mahsulotlarimizning katta qismini mineral o'g'it tashkil qilar edi.
O'tgan davrda sohaga 8 milliard 300 million dollarlik investitsiyalar kirib keldi. 87 ta yirik quvvatlar ishga tushdi. PVH, yashil vodorod, ko'piklik polipropilen, bob, plyonka kabi 60 dan ziyod turdagi yangi yuqori qo'shilgan qiymatli mahsulotlar chiqarish yo'lga qo'yildi. Bu orqali iqtisodiyot tarmoqlarida minglab yangi turdagi mahsulotlar ishlab chiqarish uchun zarur xomashyo bazasi yaratildi. Ta'kidlanganidek, kelgusi 3 yil davomida kimyo tarmog'ida umumiy qiymati 2 milliard 800 million dollar bo'lgan 42 ta loyihani amalga oshirish reja qilingan. Bu esa minglab yangi ish o'rinlari, yangi mahsulotlar va mamlakat iqtisodiyoti uchun qo'shimcha imkoniyatlar demakdir. Davlatimiz rahbari bugungi global raqobat sharoitida yuqori natijalarga faqat ilm-fan, innovatsiya va zamonaviy boshqaruvga tayangan holatdagina erishish mumkinligini ta'kidlab, sohani mutlaqo yangi yondashuvlar asosida rivojlantirish bo'yicha muhim vazifalarni belgilab berdi. Har bitta aytgan rahbarlar olimlar bilan muloqot qiladi. Ularning ko'proq eshitadi. Sohadagi startaplarni o'z ichiga olgan yaxlit yangi tizim yaratamiz. Buning uchun Mirzo Ulug'bek tumanidagi 60 gektarda kimyo sanoati uchun innovatsion ilmiy ishlab chiqarish va ta'lim klasteri tashkil qilinadi. Bu yil sentyabrda bu klasterda Koreya bilan hamkorlikda kimyo texnologiyalar innovatsiya markazi barpo etilishi shart. Ushbu markazda tajriba sinov o'tkazish bilan bog'liq xarajatlarning yarmi qoplab beriladi. Bunga yuqori likvidli kimyo mahsulotlarini tovar xomashyo birjasida sotishdan tushadigan vositachilik yig'imining 50% alohida yo'naltiradigan qaror qabul qilamiz. Belgilangan vazifalarga ko'ra kimyo sanoatida ta'lim, tadqiqot, laboratoriya va startaplarni qamrab olgan yaxlit tizim yaratiladi. Xo'sh, bu samarali loyiha kimyo industriyasi uchun qanday yangilik bo'ladi? Kimyo faqat ilm bilan deyildi va shuni bizga yaratib berish uchun Mirzo Ulug'bek shaharchasida, Toshkent shahridagi Mirzo Ulug'bek shaharchasida katta yer maydoni ajratildi va tegishli vazirlik idoralariga topshiriq berildi. Bu o'quv ilmiy ishlab chiqarish innovatsion klaster, kimyo sanoatini rivojlantirishga. Bu integrator bo'ladi. Bu shunaqangi konveyer bo'ladiki, g'oyadan tayyor mahsulotgacha ishlab chiqarish. Buni biz 3 ta blokda ko'rishimiz mumkin. Bu o'quv bloki, ya'ni bu yerda talabalar, magistrantlar o'zini o'quv laboratoriyada bilimlarini olgandan shu joyda o'zida birlashgan ilmiy laboratoriyada biz g'oyani birinchi startaplarga aylantiramiz. U yerda olingan yarim sanoat pilot namunalarni biz bu hudud Toshkent viloyatida bo'lganligi uchun bu yerda sinovdan o'tkazib, uni litsenziyalash va tijoratlashtirish etabiga olib chiqamiz. Akselerator bo'ladimi? Undan keyin buni litsenziya orqali yoki ishlab chiqarishni to'laqonli yo'lga qo'yish imkoniyati bo'ladi. Rivojlangan davlatlarni oladigan bo'lsak, kimyo sanoati 4.0 modelida faoliyat ketyapti. Bu bo'yicha ham mana muhtaram prezidentimiz tomonidan bizga Toshkent kimyo texnologiya institutiga nanomateriallar laboratoriyasiga yaratishda katta yordam berdilar va biz nano kukunlarni olishga muyassar bo'ldik. Ilgari bizda ham bo'lmagan bu. Bo'lmagan, mana chetdan to'liq olib kelinardi, 1 million dollarlik import kelardi. Bu esa O'zbekistonda mustaqil texnologik mana shunday mahsulotlarni nafaqat o'zida qoplash uchun ehtiyojlarni, balki yirik mintaqaviy va dunyo bozoriga qo'shimcha qiymatga ega bo'lgan mahsulotlarni olib chiqishga yordam beradi. Davlatimiz rahbari Ulug'bek shaharchasida qurilayotgan ilmiy klasterda filialimizda ham ko'chirib o'tish vazifasi belgilandi. Mendeleyev nomidagi Rossiya kimyo texnologiya universiteti MDHdagi o'sha kimyo texnologiya yo'nalishida bosh universitet hisoblanadi va ularda ilm, fan, texnologiya yo'nalishlari bo'yicha ko'pgina ishlanmalar bor. Mana shu ishlanmalarni biz mana shu ilmiy klasterdan foydalanib, O'zbekistonning iqtisodiyoti uchun, O'zbekistonda mutaxassislarni yetishtirish uchun bor kuchimizni foydalanib, ularda ta'lim standartlarini bu yerda qo'llashga amaliyotga olib Kimyoning o'rni majlisda ham aytib o'tildi, juda muhimligini. Barcha viloyatlarda 350 dan ortiq loyihalar, bu loyihalarda barcha universitetlar, professor pedagog xodimlari, olimlarga ham o'sha biriktirib berilishi bu katta kimyoga bo'lgan e'tibordan dalolat beradi. Sababi o'sha loyihalarda professor o'qituvchilarimiz ishtirok etib, u yerdagi bo'layotgan jarayonlarni, mahsulotlarni ichiga kirib, yangi mahsulotlarni ishlab chiqarish bo'yicha ularga turtki beradi.
Yana bir muhim jihat shundaki, davlatimiz rahbari tomonidan Chirchiq kimyo industrial texnoparki tajribasini chuqur o'rganish va hududlarda ham joriy etish yuzasidan viloyat hokimlariga tegishli topshiriqlar berildi. Mazkur topshiriq ijrosi doirasida Namangan viloyati hokimligi vakillari, tadbirkorlar hamda soha mutaxassislari texnopark faoliyati bilan yaqindan tanishish, ilg'or tajribalarni o'rganish va amaliyotga tatbiq etish maqsadida tashrif buyurdilar. Hurmatli Prezidentimizni topshiriqlariga binoan Namangan viloyati delegatsiyasi, oliy ta'lim muassasasi vakillari, viloyatimizdagi yirik ishlab chiqaruvchilar, tarmoq korxonalari birgalikda katta delegatsiya bo'lib keldik. Birinchi marta kelishim bu sanoat hududiga va kirib kelib hozir taqdimotda ko'rdik. Hurmatli Prezidentimizni e'tibor qaratganlaricha qaror chiqquncha bo'lgan holatu va yangi O'zbekistonga mos holatdagi zamonaviy ko'rinishi juda hayratlantirdi to'g'risi meni. Ichkariga kirganda yana ham taassurotlarimiz boyiyapti. Har bir jarayonlar bo'yicha ko'rib, tanishib, o'zimizga katta taassurotlarni olib, shaxsan o'zimizning universitetda va viloyatimizda shu namuna asosida ish tashkil etib, ishlab chiqarish tarmoqlarini kengaytirishga albatta bu xizmat qiladi deb o'ylayman. Umuman sohada qiymati 17 milliard dollarlik 350 dan ziyod loyihani ishga tushirish bo'yicha yangi dastur shakllantiriladi. Ammo davlatimiz rahbari uchun asosiy maqsad raqamlar yoki hisobotlar emas. Maqsad bu loyihalar orqali odamlar hayotidagi real o'zgarishlarga erishish. Shu bois mamlakatimiz yetakchisi barcha mutasaddilar oldiga aniq vazifa qo'ydi. Rejalarni amalga oshirishni ertaga qoldirmasdan bugundan boshlash. Zero xalq farovonligiga olib boradigan yo'l aniq rejalar va qat'iy amaliy harakatlardan boshlanadi. Xuddi Chirchiqda 2016-yildan boshlangan qayta tiklanish jarayonlari singari.